Xalqimizda mahalla, qo'ni-qo'shnichilik qadriyatlari, an'analari ming yilliklar osha shakllangan. Ushbu rishtalarning mustahkamligi jamiyat barqarorligiga xizmat qiladi. Endigi so'zimiz esa yuqorida siz keltirgan ta'rifning butkul teskarisi. Gap shundaki, fuqaro o'z hamqishlog'ini o'margan, ammo bu shovozning rejasi ish bermadi. İçki işler organları xodimlarining tezkor tadbiri natijasida u o'g'irlagan chorva molini sotishga ham ulgurmagan. Endilikda qilmishi uchun qonun oldida javob berishiga to'g'ri keladi. O'zganing mol-mulki hech qachon boshqa kishiga buyurmagan 27 yoshli yigit buni endi anglab yetdi. Ammo kech, boisi u qing'ir yo'lga qadam bosib, qonunni buzdi. Anqirog'i ham qishlog'ini tunagan ushbu yigit bugun qanchalik afsus va nadomatda bo'lmasin, qilmishi uchun javob berishiga to'g'ri keladi. G'allorol tumani Ko'k Gumbaz mahalla fuqarolar yig'ini Qorong'ul qishlog'ida yashovchi fuqaroning bir bosh sigiri yo'qolgan. Erta tongda yashash uyi oldidagi molxonasiga bog'lab qo'yilgan, bozor narxi 6 million so'mlik sigiri yo'qolganidan xabar topgan jabrlanuvchi bu haqda ichki ishlar organlariga murojaat qilgan. Soha xodimlari zudlikda o'g'irlikni issiq izda fosh etishga qaratilgan zarur chora-tadbirlarni ko'rishdi. Surishtiruvlar davomida 1996-yilda Toshkent shahrida tug'ilib, hozirda ushbu qishloqda yashayotgan yigit ushbu chorva molini o'g'irlagani aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan G'allorol tumani ichki ishlar bo'limi huzurida tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi 2 qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari davomida mazkur jinoyatni Qorong'ul qishlog'ida yashovchi fuqaro sodir etilganligi aniqlanib, ushbu shaxsga qonuniy chora ko'rish uchun tegishli sudga yuborildi. Qonunni buzgan shovvozning mo'may pul topish haqidagi rejasi ish bermadi. Aksincha, noto'g'ri bosgan qadami uchun endi qonun oldida javob berishiga to'g'ri keladi.